Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlar bilan 20-iyul sanasida bo'lib o'tgan imtihon savollaridan fizika faniga oid savollarni ko'rib o'tamiz. Bizga berilyapti birinchi savolimiz. Zaryadlari 5 mikrokulon va minusdan 8 mikrokulon nuqtai zaryadlar orasidagi masofa 3 cm teng bo'lsa, zaryadlarning o'zaro ta'sirlashishi shunday bo'lyapti. Bu bizda soddaroq misol ko'rganimizda, ya'ni bu bizda kulon kuchini topyapti xolos. Kulon kuch formulasini biz bilamizki, F kulon teng K quruq 2 taqsim R kvadrat teng edi. Bo'ldi, o'rniga qo'yamiz berilganlarni. K teng 9/9, 5/6 berilganlar qo'ydik. Bu yerdan soddalash amalga oshirilganda 400 newtonga teng chiqadi. Demak, mana bu ikkala zaryalarning o'zaro ta'sirlashuv kulon kuchi 400 newtonga teng ekan. Bu birinchi savolimiz. Bu juda murakkab savollardan emas. Ishlasa bo'ladi. Ikkinchisi, jism 130 metr balandlikdan erkin tushmoqda, u harakatining 5-sekundda, 5 sekund emas, 5-sekundda qanday yo'lni bosib o'tadi deyapti. Bo'ldi, bu o'sha n sekundda yo'l formulasiga qo'yib qo'ysa bo'ldi. H n teng j taqsim 2 2 minus 1. 0 bo'lgan vaziyat uchun. Bo'ldi. J taqsim 2 10 taqsim 2, bu yerga 5 qo'ysam 5 kere 2 10, 10dan 1 desam 9. Bo'lsam 5 5 kere 9 45. Demak, u dastlabki 5-sekundda 45 metr masofani bosib o'tar ekan. Bu 5-sekund, ya'ni 1 sekundlik oraliq. Ya'ni 4 va 5 orasidagi 1 sekundlik oraliqdagi yo'l. Xo'p, ana endi bizda keyingi savolimiz, ya'ni molekulyar fizikalarimizga juda ham bir ko'p takrorlangan va mashhur misollardan biri. O'xshash. PV kvadrat teng konstanta qonun bo'yicha o'zgarib turibdi. Ideal gazning holati, uning harorati 4 marta oshgan vaziyatda hajm qanday o'zgaradi? Bilgani biz mana bu ifodadan harorat bilan hajmni bog'liq keltirib olishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun sodda, oddiy usuli bor. Mana shu o'zgarmas ifodamiz. PV kvadrat teng konstant ifodamizni o'zimiz bilgan klapiron tenglamasi bilan nima qilamiz? Nisbatlaymiz. Bizda kim qolish kerak? Faqat aytilayotgan o'zgarishlar qolsin, qolganlarni tashlab yuboramiz, ya'ni yo'qotib olish kerak. Buning uchun nima qilamiz? PV kvadrat konstantani PV taqsim T konstantaga nisbatlab olsam, P lar yo'qolib ketadi. V kvadrat bilan bitta V hisob kelsa, bitta V taqsim 1 taqsim T qoldimi? T deb kelsa, V ko'paytirilgan T teng konstant degan bitta qanaqadir jarayon kelib qolyapti. Ya'ni harorat bilan hajm teskari proporsional bitta nima jarayon. Endi bu yerda aytyapti, harorat 4 marta ortishi hajm o'zgarishini qanday yuzaga keltiradi deyapti. Demak, harorat 4 marta ortsa, mana bu ko'paytma o'zgarmay qolish uchun bu 4 marta emash kerak. Короче, teskari proporsional degan. Hajm 4 marta kelmaydi. Degan javob bizga kelyapgan, D javobi berilyapti. Xo'p, ana endi keyingi misolimiz bizda bo'ladi. Xo'p, nisbiy nazariyasiga oid masalamizni ko'rib chiqamiz.